O'tgan yil Yamanda millionga yaqin inson kolera, ya'ni vaboga chalindi. Aksari bolalar bo'lgan 2000 kishi olamdan o'tdi. Asosiy sabab yomg'ir tufayli chiqindi suvlarning ko'chalarga oqib chiqishi. Lekin hozirda muammoga yechim topmoqdalar. Yomg'ir kutilgan joylarda avvaldan choralar ko'rilib, kasallik tarqashining oldini olishmoqda. Uyda hamisha suv va sobun bo'lishi kerak. Bu juda muhim. Ular berayotgan maslahat juda oddiy, ammo o'ta samarali. Britaniya ob-havoni o'rganish markazi va olimlar 4 hafta avval qayerda kolera kelib chiqishi mumkinligini aniqlaydilar. Ular yomg'ir kutilgan yerlar xaritasini tuzib, insonlar zich joylashgan yerlarga nisbatan o'rganib chiqadilar. Qizil rangdagi mintaqalar vabo kelib chiqish ehtimoli yuqori bo'lgan yerlardir. O'sha yerga maxsus guruh yuboriladi. Bu kabi xaritalar shifokorlarga kasallikdan oldinda yurish imkonini yaratmoqda. O'tgan yili haftasiga taxminan 50 ming kishi vaboga chalingan bo'lsa, bu yil atigi 2,5 ming kishiga tushgan. Bu yo'lda yana ham samaraliroq bo'lishga umid qilmoqdalar. Va vabo tarqalayotgan hududlarda bu yangi texnologiyani tatbiq qilishga harakat qilmoqdalar.